Uy sharoitida LED lampochka qo'yishni ko'rsatib boramiz. Bir подписка, bir layk bosib qo'yasizlar. Ishini zo'r vaziyani qo'yishlarni uy sharoitida mashinalarga ko'rsatamiz. Ina misoldandan. Bu o'zi avvalgi ham LED turadimi ichida? Endi o'zida ham LED turibdi ekan bunda. Ba'zi go'ygan ledlari. И biza bunga boshqa nima degan LED ekan bu. Shu leddan qo'yib beramiz. Bu nima degan LED bu? Yazib ketdik uni. H4 bilet. 7 deb aytilamiz. 7 deganimi? Shu ledlarni qo'yib ko'rsatamiz hozir. Kelasi och buni. Men bu yon tarafni ochib boshladingmi ya? Bunga ne bo'ladimi bunda? Zimmer turibdi ekan. Avvalgisi Zimmer turibmi? Bu o'zi выключатель bor-ku, bu götda ishlayotgan, ha? Avvalgisi ham olingan daqiladimi uni? On. Nima daqiladi unga? Avvalgisini bloki. Shu avvalgisini bo'lak, ha? Bir, ha, ishdak ochiladidan bu qo'yiladi ekan, shuna, to'g'rimi? Qiyin joyi yo'q axir. Bunda bir minus yeri bor. Воздух бачок ni olib turadilar bu yoqni natish uchun. Ha, bu yandan shu воздух бачок olinadi. To'g'rimi? Bu yonda kerakmidi? Faqat imini rezinkani qo'parib olsa, ashuni uy sharoitida bu daqib bersa bo'ldi, u shtekkini qo'partib ishidan. To'g'rimi? O'zini siymi go'ki qarasi qarag'a qiladi. Keyin o'zi qilsa bo'ldi. Bu yondan nishatdi. Воздух бачок shunchalik menlar ochiladimi? Воздух бачок shunday to'g'ri ko'p olib chiqadi bu yana. Ha. Letimda turibdi уже. Питание ajratamiz. Fonni shunday desa boy shunday na. Rezinkasi. Rezinkasi Suv bo'ladi. girmasligi uchun, Suv to'g'rimi? girmasligi Ashuni qo'ymasangizlar, mashina fari porlanib ketish ehtimoli ham bo'ladi o'rtoqlar. Shuning uchun Boshda endi rezol yeri bo'ladi, oddiy blokni o'zi chiqadi. Ha, bu blokni o'zi bu. Ha. Ishdagilar girib turaveradi ekan. Bu bunga giradi ekan. Kim qana sotgan ekan. Birinchi учет da ledni ventilyatorni yozdirib olamiz, Bu sovutib turish uchun. ventilyatori bu, to'g'rimi? Ha. Bu aylanib turadimi, ushatadi u? Bu sovutib turadi fonni ichida. Bumi? Ha. Ha. Ventilyator ekan o'rtoqlar. Ledimiz chiqadi bu yana. Ledlar urib chiqadi ekan o'zi. Avvalgi ko'na o'zini lampochkasidan ham bir giradi ekan, quloqlari bor ekan. Shu girib shirq aylanib turadi, bu go'tdan anavi ventilyator rezib oladi ekan. Ventilyator shunday tushib turadi. Чётки. Agar если meningdek xizmatlar ham kerak bo'ladigan bo'lsa, bizani manzilni ko'rsatib o'tadigan bo'lsam sizlarga, imida Fanfar avtoxona, unda avto elektrik diagnostika bor, motor ходовой bor ikki, и тонировка, vulkanizatsiya, и avto bezaklar ham bor o'zlarimizga kelsangizlar, bunday sharoitlar ham o'zlarimiz qo'yib, bolalar shuni taxlab beraveradi. Mana ventilyatorni qo'yding buni? Ventilyatorni olib turibmiz buni hozir. Ha, qo'ygandan keyin qo'yiladi ventilyator, to'g'rimi? Sen nishatding? Mana shu bo'ldi, ventilyatorni qo'yib bersam ishlatgan. Shunda chap tarafi tez ochilib qo'yiladi ekan, o'ng taraf sal qiyinroq ekan. O'ng taraf sal воздух бачок vaqt oladi. O'zi qo'yib berishcha so'm buni? Qo'yib berish bizada 50 so'm. Biz 50 ming so'm qo'yasizlar ekan. Kelsangizlar o'zlarimiz ham qo'yib beramiz, bo'lmasa uy sharoitida o'zlaringiz qo'ysangizlar ham bo'laveradi ekan bu yerda. Nishatdi? Qo'yildimi? Bo'ldi, hamma o'zi shuni qo'yilsa, ventilyatorni oxirida qistirib, rezinkani ildirsangizlar bo'ldi ekan. Hozir yoqib ko'rsatamiz bu xato. Ayna yondi ledimiz ham. Ikkisi ham yondi yana ledlar ko'rdingizmi? Uy sharoitidan qo'ysa bo'ladigan vaziyat ekan. Qiyin joyi yo'q ekan. 50 ming so'm tejak qolaverasizlar. Imini ledlar 180, 170 ming so'm, 150 ming so'm olsangizlar bo'ladi arzon yerlaridan. 1 million dedi. Chi?